Assalomu alaykum, hurmatli tinglovchilar. Bugun sizlar bilan Jahon iqtisodiyoti fanidan jahon xo'jaligi transmilliy korporatsiyalarining o'rni haqida gaplashamiz. Rejalar bilan tanishadigan bo'lsak, birinchi bo'lib jahon xo'jaligi o'zi nimaligi haqida, jahon iqtisodiyoti transmilliy korporatsiyalar rivojlanishining asosiy tendensiyalari va O'zbekistondagi transmilliy kompaniyalar faoliyatining tarkibi haqida suhbat olib boramiz. Birinchi navbatda jahon xo'jaligi o'zi nima degan savolga javob beradigan bo'lsak, bu jahon xo'jaligi turli mamlakatlar milliy iqtisodiyotining bozor munosabatlari zamirida bir-birini taqozo etgan holda umumjahon birlikligini tashkil etilishi jahondagi o'zaro munosabatlar majburiy hisoblanadi. Ya'ni jahon xo'jaligi bozor iqtisodiyoti rivojining mahsuli sifatida 19 asrning oxiri va 20 asrning boshlarida shakllandi. Xalqaro korporatsiyalarning asosiy qismi sifatida jahon xo'jaligida AQSh, Yevropa Ittifoqi, Yaponiya, Xitoyda ko'p o'sha transmilliy kompaniyalar joylashgan hisoblanadi. Xalqaro korporatsiyalar jahon iqtisodiyotining rivojlanishida muhim rol o'ynaydi. Xalqaro korporatsiyalar filiallari orqali amalga oshirilgan eksportning hajmi jahon eksportining 1/3 qismini tashkil etadi va ulardan 177 million kishi aynan ushbu tashkilotlarda faoliyat yuritadi. Korporatsiyalar negizida aksiyadorlik jamiyatlari tashkil qiladi. 19 asrning ikkinchi yarmidan xalqaro korporatsiyalar keng rivojlana boshladi. Aksariyat hollarda korporatsiyalar bir xil mahsulotlarning asosiy ishlab chiqaruvchilarini birlashtiradi va natijada ishlab chiqarish monopollashadi. Ayni paytda korporatsiya investitsiya kapitalining markazlashuviga yordam beradi. Ilmiy texnika taraqqiyotini, mahsulotning raqobatbardoshliligi va uzoq hayotiy shaklini ta'minlaydi. Mulk egaligi maqomiga ko'ra davlat, xususiy, aralash, ya'ni qo'shma korporatsiyalarga tarmoq bo'yicha sanoat, qishloq xo'jaligi, transport, aloqa va boshqa turdagi korporatsiyalarga bo'linadi. Rivojlangan mamlakatlarda sanoat tarmoqlari korporatsiyasiga uyushgan hollarda ko'p hollar uchraydi. Daiyo korporatsiyasi O'zbekistonda birinchi korporatsiyalardan biri hisoblanib, aynan 19 asrning 90-chi yillaridan boshlab sanoatning turli tarmoqlari paydo bo'la boshladi. Transmilliy korporatsiyalar xorijiy aktivlarga ega bo'lgan operatsiyalarning kamida 1/4 qismini mamlakat tashqarisida o'zi ro'yxatga olingan chet mamlakatda amalga oshiradigan yirik korporatsiya hisoblanib, tashkil jihatidan bosh kompaniyaning asosiy kapitalining sho'ba korxonalar kapitalida qatnashuvi tamoyiliga asoslanadi. Transmilliy kompaniyalar ishlab chiqarishni uzluksiz o'stirish hamda integratsiyalashuv siyosati firma kompaniyalarining bir maqsadini ko'zlab qo'shilish, sotib olish, ishlab chiqarish guruhlarini tashkil qilish hisobiga paydo bo'ladi. Ixtisoslashuvga ko'ra sanoat, xizmat ko'rsatish, savdo-sotiq, bank, sug'urta va boshqa tarmoqlarda faoliyat olib boriladi. Transmilliy kompaniya bir davlat ta'sischiligi asosida boshqa mamlakatlarda o'z shoba va filiallarini ochishini yuqorida ta'kidlab o'tdik. Ko'p millatli korporatsiya deganda esa aynan o'sha bir necha mamlakatni ta'sischiligi ostida dunyo bozoriga o'zlarining shoba va filiallari orqali ega bo'lgan tashkilotlarni tushunamiz. Bunga misol tariqasida shularni keltirishimiz mumkin. Aynan Buyuk Britaniya, Niderlandiya mamlakatlari hamkorligida yo'lga qo'yilgan Shell kompaniyasini misol qilib olishimiz mumkin. Aynan rivojlangan mamlakatlarda transmilliy kompaniyalarning ulushi yuqori hisoblanadi. Transmilliy kompaniyalar quyidagilar bilan aynan tafsilanadi. Ya'ni ularni quyidagi ko'rinishlarda tafsirlab o'tamiz. Birinchisi bu xorijiy investitsiyalar oqimini oshirish asosiy maqsad. Ya'ni keyingisi chet elda o'z biznesingizni kengaytirish. Hozirgi vaqtda konsortsium erkin raqobat va monopoliyalarning erkin harakatlanishiga yo'l ochib berilishi, ishlab chiqarish xarajatlarining nisbatan pastligi, jahon bozorlarini integratsiyalashgan holda yetkazib berilishi, korporativ markaz yoki bosh kompaniya tomonidan belgilangan siyosatni amalga oshirilishi va xalqaro miqyosdagi faoliyatni yaratish. Yuqoridagilarni tafsilab o'tganga bitta misol keltiradigan bo'lsak, aynan transmilliy kompaniyalarning yuqori darajadagi ulushi aynan Xitoyga to'g'ri keladi. Ya'ni bunga misol tariqasida Xitoyda birinchi navbatda erkin iqtisodiy zonalarning yuqori darajada yaxshi rivojlanganligi va ishchi kuchining arzonligi bilan ajralib turadi. Rus iqtisodchi olimlari transmilliy kompaniyalar xalqaro aksiyalarga ega bo'lgan monopoliyalar bilan izohlashadi. Bo'lish uchun quyidagi xususiyatlarga ega bo'lishi kerak deb tavsiflashadi. Birinchisi, xalqaro transmilliy kompaniya savdo obaroti 1 milliard dollardan transmilliy kompaniyalar to'g'risida bir nechta olimlar o'zlarining fikrlarini, qarashlarini belgilab aytib o'tishgan. Aynan biz rus iqtisodchi olimlari transmilliy kompaniya xalqaro aksiyalarga ega bo'lgan monopoliyalar deb izohlashgan ekan.
Ya'ni bunda o'sha xalqaro transmilliy kompaniya bo'lishi uchun quyidagi xususiyatlarga ega bo'lishi kerak deb alohida ta'kidlab o'tishgan. Birinchisi, xalqaro transmilliy kompaniya savdo apparati 1 milliard dollardan kam bo'lmasligi. Xorijdagi aktivlar soni esa 25%dan kam bo'lmasligi. Transmilliy kompaniyalar kamida aynan 100dan tashqari 6 davlatda o'z filiallariga ega bo'lishi. Va 4-uchinchisi, kompaniyaning aktivlarining 5dan 1 qismi va 3dan 1 qismi xorijiy operatsiyalarga to'g'ri kelishi tushuntirilgan. Ya'ni rus iqtisodchi olimlari shuni e'tibor qaratishganki, har bitta rivojlanayotgan mamlakatda joylashgan transmilliy kompaniyalar mana shu bo'limlardagi o'sha qonun-qoidalarga alohida e'tibor qaratilishiga alohida e'tibor qaratilishi lozim deb ko'rsatgan. Xalqaro transmilliy kompaniyalarda o'sha boshqa mamlakatlarda o'z filiallarini ochishda quyidagi omillarga e'tibor qaratilishi belgilab berilgan. Ya'ni bunda soliq imtiyozlariga, arzon ishchi kuchiga, raqobat kompaniyalar faoliyatiga e'tibor qaratilgan. Bizga ma'lumki, aynan o'sha transmilliy kompaniyalarning yuqori darajada rivojlanganligi aynan AQShda, Yaponiyada, Buyuk Britaniya, Germaniya, Koreya va Xitoy Xalq Respublikasiga to'g'ri kelishini inobatga olgan holda aynan bu mamlakatlar qaysi mamlakatlarga ko'proq transmilliy kompaniyalar o'zini filialini ochadi degan savolga keladigan bo'lsak, aynan qaysi mamlakatlarda ko'proq soliq imtiyozlari berilsa, arzon ishchi kuchi mavjud bo'lsa, resurslar yetarli darajada ta'minlangan bo'lsa, o'sha mamlakatlarda transmilliy kompaniyalar ochish nisbatan qulaylik yaratadi. Xalqaro korporatsiyalar rivojlanishida mamlakatlar iqtisodiyotidagi moddiy va nomoddiy manfaatlar juda ham yuqori turadi. Ya'ni bunda o'sha mamlakat har bitta korporatsiyani ochayotganda rivojlangan mamlakatning ulushi, ya'ni qay darajada yoki rivojlanayotgan mamlakatlarning ishchi kuchining arzonligi, yetarli darajada resurslar bilan ta'minlanganligi, arzon ishchi kuchi mavjudligi va ishlab chiqarish uchun barcha shart-sharoitlar mavjudligi alohida kompaniya sifatida o'rganiladi. Ma'lumki, 2000-yinchi yillarda dunyoda Sony va Ericsson kompaniyalari birlashib, ma'lum bir maqsadda birlashdi va bitta kompaniya, ikkita kompaniya, alohida kompaniya birlashib, bitta kompaniyani tashkil qildi va bu Sony Ericsson kompaniyasi bo'lib, ya'ni o'sha ishlab chiqarishni yo'lga qo'yishda juda ham qulayliklar yaratdi. Ya'ni ikkita kompaniya ma'lum bir manfaatda birlashdi. Bugungi kunda transmilliylashuv indeksi bo'yicha dunyoda 80 mingga yaqin transmilliy kompaniya mavjud bo'lib, unda aynan 810 mingga yaqin sho'ba va filiallari mavjud ekan. Bu sho'ba va filiallar aynan butun mamlakatlar bo'yicha tarqalgan bo'lib, asosiy qismi aynan o'sha Yevropa mamlakatlari, O'rta Osiyoda yaqin sharq mamlakatlari, iqtisodiyot o'sha mamlakatlar hududiga to'g'ri keladi. Tarqalish bo'yicha bugungi kunda aynan O'zbekistonda ham mavjud xalqaro kompaniyalar va ularning rivojlanish istiqbollarini ko'rib chiqadigan bo'lsak, bugungi kunga kelib aynan O'zbekistonda ham jahon miqyosida iqtisodiy farovon mamlakatlar qatoriga qo'shib olgan ma'lum bir o'z navbatida bir qator nufuzli xalqaro kompaniyalarning O'zbekistonga kirib kelishiga sabab bo'ldi desak, mubolag'a bo'lmaydi. Ya'ni biz quyidagilarni bir nechtasini ko'rib chiqamiz va alohida tahlillar orqali yoritib beramiz. Bizga ma'lumki, dunyoda mashhur Hilton mehmonxonasi mavjud. Aynan u Hilton mehmonxona va mehmonxona xo'jaligi 2020 yil boshidan qabul qila boshladi. Aynan O'zbekiston hududida 21 qavatli bino 258 ta xonani o'z ichiga oladi. Shu jumladan 8 ta prezident xonasini o'z ichiga olgan Hilton Toshkent City o'sha Amerika mehmonxonalari tarmog'ining O'zbekistondagi birinchi va Markaziy Osiyodagi Hilton Dushanbe va Hilton Astanadagi 3-chi mehmonxonaga aylandi. Hozirgi kunda o'sha bizga ma'lumki, aynan o'sha Toshkent Cityda joylashgan ushbu Hilton mehmonxonasi aynan o'sha prezidentlar uchrashuvida yoki qanaqadir katta nufuzli forumlarda ishtirok etishda eng yaxshi nufuzli mehmonxonalardan, O'zbekistondagi eng nufuzli mehmonxonalardan biri sifatida aynan e'tirof etiladi. Keyingisi aynan Gruzovichkov, ya'ni Rossiya kompaniyasining birinchi avtolomlari Toshkentda pandemiyadan oldin ham yanvar oxirida, ya'ni 20-yinchi yilning oxiri va 21-yinchi yilgacha butun mamlakatni qamrab olishni rejalashtirildi va bu kompaniya o'zining birinchi avtolovlari bilan mamlakatda o'sha o'zaro transmilliy kompaniya orqali hamkorlikda amalga oshirilyapti. Keyingisi aynan Maris transmilliy kompaniyasi bo'lib, bu Yaponiyaning 1983 yildan buyon ishlab chiqariladigan Maris yapon brendining
rasmiy distributorning bolalar tovarlarini bozorda paydo bo'lishiga olib keldi. Mary's kompaniyasi bilan Yaponiyaning mashhur shu kompaniyalaridan biri hisoblanib, aynan ularda bolalar va yosh oila vakillari uchun ishlab chiqariladigan tovarlardan iborat bo'lgan shu buyumlar bilan mashhur hisoblanadi. Keyingisi Selecta. Ya'ni may oyida O'zbekiston Rossiyaning Selecta Brooklyn platformasi mahalliylashtirilgan birinchi mamlakat bo'ldi. Ya'ni 3 yil ichida kompaniya yangi bozorni rivojlantirishda 1 million AQSh dollarigacha sarmoya kiritdi. Ya'ni Selecta O'zbekistonni birinchi tashqi bozor sifatida tanladi. Chunki u aynan respublikaning iqtisodiy salohiyati va hokimiyatning raqamli davlat va iqtisodiyotning qurish istagini ko'rib chiqadigan aynan kompaniya hisoblanadi. Bulutli texnologiya bu jarayonning ajralmas qismi hisoblanib, ya'ni shu Selecta bulutli platforma deganda shu internet provayderlar orqali foydalanishning asosiy qismi sifatida foydalanadi. Keyingisi Qumus. Aynan iyun oyida xalqaro Qumus o'zlarining mobil ilovalarini moliya uyali aloqa operatorlari xizmatlari va tovar hamda xizmatlar vitrinasini birlashtirgan birinchi versiyasini namoyish etishdi. Aynan Qumus kompaniyasi O'zbekistonda mobil ilovalarni yaratish va insonlarga qulay imkoniyatlarni yaratib berish bilan shug'ullanib kelayotgan transmilliy kompaniya hisoblanadi. Keyingisi Volkswagen, ya'ni Volkswagen shu Germaniyaning kompaniyasi hisoblanib, nemis avtoulovlariga tegishli hisoblanib, bu aynan iyul oyida Toshkentda Volkswagen Caddy avtomobilining taqdimoti bo'lib o'tishi natijasida u aynan 3 versiyani taqdim etildi. Ayni paytda O'zbekistonda 2025 yilda taqdim etilgan 4 avlod modellari sotilishi natijasida 2021 yilda nemis avtoulovining 5 avlodni ishlab chiqarish va sotishni yo'lga qo'yish rejalashtirilgan. Bundan tashqari aynan shu Namanganda joylashgan ushbu kompaniyaning filiali sifatida hozirgi kunda shu Germaniyaning Volkswagen avtomobillar va ularni butlovchi jihozlari qismlarini ishlab chiqarish va ishlab chiqarish tashkil qilingan Namangan viloyatida. Keyingisi Sekin Kontur. Iyul oyida Rossiya kompaniyasi o'zining Kontur dialog tizimida o'zbek biznes uchun maxsus moslashtirilganligini e'lon qildi. Aynan bunda Adnes buxgalteriya tizimida elektron hujjatlarni almashtirishga imkon beradigan modulni taqdim etdi. Bu aynan hozirgi kunda bilamizki, buxgalteriya tizimida, aynan Adnes tizimida elektron hujjatlarni yanada tezroq ishlash imkonini beradigan eng yaxshi platformalardan biri hisoblanadi. Keyingisi bu Haval, ya'ni sentyabr oyida Xitoyning Haval avtomobil brendini sotuvi boshlandi. U barcha Yevropa va Jahon sifat standartlarini mos ravishda ishlab chiqaruvchi premium shu suv va krossoverlarni taqdim etdi va dunyo mamlakatlarida faol hozirgi kunda tan olinmoqda. Haval bu Xitoydagi Great Wall Motors kompaniyasining premium suv va krossover bo'limi tomonidan aynan aniqlangan va ixtiro etilgan. Bundan tashqari aynan Xitoyda hozirgi kunda avtomobil sotuvda avtomobil kompaniyasi sanoatida O'zbekiston bilan hamkorlikdagi o'sha BYD kompaniyasi bilan hamkorlikda transmilliy kompaniya o'zini ish faoliyatini yuritish rejalashtirmoqda va buning oqibatida esa mamlakatimizda o'sha Xitoy Xalq Respublikasida ishlab chiqariladigan avtomobillarni o'zimizda ham ishlab chiqarish yo'lga qo'yilmoqchi. Keyingisi aynan TBC Bank Gruziya kapital ishtirokidagi TBC Bank oktyabr oyida Toshkentda 2 punktni sinov rejimi asosida ochdi. Ulardan biri Mirzo Ulug'bek tumanida, ikkinchisi Yunusobodda joylashgan. Bundan tashqari hozirgi kunda TBC Bank aynan viloyatlararo barcha hududlarda tarqaldi va o'zini shu shirma filiallariga ega bo'lib, iste'molchilarga, ya'ni fuqarolarga xizmat qilyapti o'zining shu xorijiy kapital, ya'ni mablag'lari va boshqa qanaqadir xizmatlari bilan, bank xizmatlari bilan. Umuman olganda, 1 yanvar holatiga ko'ra O'zbekistonda chet el kapitali ishtirokida 7560 kompaniya faoliyat yuritib kelmoqda. Taqqoslash uchun bir yil oldin esa bu 5507 korxona bo'lgan edi. Hozirgi kunda esa 4600 korxona qo'shma korxona mavjud bo'lib, 3574tasi esa xorijiy kompaniyalar ulushiga to'g'ri keladi. Xorijiy kapital ishtirokidagi korxonalarning asosiy qismi aynan viloyatlararo taqsimlanishi bo'yicha Toshkent shahrining o'zida 62% ya'ni 4728 tashkil qilyapti.
Toshkent viloyatida esa 850 bir tani, ya'ni 14.3%, Samarqandda 396, ya'ni 5.2% joylashgan bo'lsa, asosiy sohalar esa sanoat va savdo sohalari. Sanoat esa 2995-da 39.6% bilan bo'lsa, savdoda esa 22%, ya'ni 1668. Ya'ni xorijiy kapitallar ishtirokidagi korxonalarning nima uchun aynan Toshkent shahrida o'zida ko'p joylashganligini inobatga oladigan bo'lsak, ya'ni bu yerda aynan o'sha investitsion sharoitning yaxshi ta'minlanganligi, ishlab chiqarishda yaxshi shart-sharoitlarning mavjudligi, investorlarni jalb qilishda barcha qulayliklar, ya'ni qulayliklarning mavjudligi. Bundan tashqari o'sha bank xizmatlarida ham aynan Toshkent shahrining o'zida yuqori ko'rsatkichga ega bo'lganligi uchun ham aynan Toshkent shahrida yuqori sanalar ekan. Bundan tashqari, bundan aynan 2023 yil mart oyidan keyin esa aynan transmilliy kompaniyalarning tarqalishi va rivojlanishi Toshkent shahridan tashqariga, ya'ni ko'proq o'sha viloyatlar aro tarqalishda ko'proq qaysi xizmatlar yetarli darajada kam ta'minlanganligi va ularni mamlakatda yaxshi rivojlantirish uchun qaysi sohalarni yaxshi rivojlantirish kerak va investitsion jarayonni ko'proq jalb qilish uchun degan masala yuqori masala oldiga qo'yilgandi va buni oldini olish, ya'ni yaxshi rivojlantirish uchun aynan Buxoro, Xorazm, Qoraqalpoq hududlari, bundan tashqari vodiydagi hududlarga ko'proq investitsiyalarni ajratish va transmilliy kompaniyalarni rivojlantirish uchun hozirgi kunda judayam yaxshi shart-sharoitlar yaratib berilmoqda. Bundan tashqari, aynan O'zbekiston Respublikasi hududida elektron xizmatlar ko'rsatish xorijiy kompaniyalar ham mavjud hisoblanarkan. Kompaniyalar soni 2022 yil aynan o'sha 1 dekabr holatiga ko'ra 40 tani tashkil qilgan bo'lsa, bugungi kunga ko'ra qaysi korxonalar, ya'ni Meta, Google, Apple, Booking va Netflix, Solar, Yandex, LinkedIn, Paddle, Adobe System kompaniyalari aynan o'sha xizmatlar hajmi, bundan tashqari to'langan soliqlar hajmi bo'yicha 2022 yilda 233.5 milliard so'mni tashkil qilgan bo'lsa, bu xizmatlar aholiga xizmat ko'rsatish bo'yicha, to'langan soliqlar bo'yicha esa 2022-2021 yillarda aynan 22.4 milliard so'mni tashkil qilgan ekan. Ushbu sanab o'tgan transmilliy xorijiy kompaniyalarning ulushi. Davlat soliq qo'mitasi taqdim etgan ma'lumotlarga ko'ra, yanvar-noyabr oylarida O'zbekistonda ro'yxatdan o'tgan xorijiy kompaniyalar 44.8 milliard so'm soliq to'laganligi ma'lum etilgan. Bundan to'langan soliqlarning 98% elektron xizmat ko'rsatuvchi 10 ta xorijiy kompaniya hissasiga to'g'ri kelmoqda. Davlat soliq qo'mitasi taqdim etgan ma'lumotlarga ko'ra, aynan 2023 yil 1 dekabr holatiga ko'ra O'zbekistonda elektron xizmatlar ko'rsatuvchi 40 ta xorijiy kompaniya ro'yxatga olingan. 2 yil ichida ularning soni 2 barobarga ko'payadi deb ma'lumot berildi. Joriy yilning 11 oyida esa mazkur xorijiy kompaniyalar tomonidan 448 milliard so'mlik soliq to'langan ekan. Soliqlarning 98% elektron xizmat ko'rsatish va kompaniyalarning umumiy xorijiy kompaniyalar ulushiga to'g'ri kelyapti. Biz yuqorida sanab o'tgan o'sha yirik kompaniyalarning ulushlarini aynan O'zbekistonga qo'shayotgan hissasi haqida suhbat olib bordik. E'tiboringiz uchun rahmat.